Akam, akam. Pul qo'lda kira deydi-yu. Odam o'zini jigaridan kirdi qizg'anishi bu odamiylikka ham to'g'ri kelmaydi-da. Bu chunki bu pul bugun sizda, ertaga agar bugun menga bermasangiz, ertaga ham sizda turaveradi. Shuning uchun haligi bekorga aytishmayapti oyda 15 qorong'u, 15 yorong'u deb. Shuning uchun haligi tirikligimda berib oling deyman. Bu faqat pul uchun yuradi deb o'ylamang. Faqat pul uchun yozadi deb. Yo'q, bu menga pul kerak emas. Misol menga o'zimga pul umuman kerak emas. Meni atrofimdagilar kerak. Magazinchi akaga, kiyim sotadigan akaga, taksichi akaga, shularga kerak. Ko'ryapsizmi? Hammaga pul kerak. Menga emas, men soxta emasman. Haligi maqol bekorga aytilmagan. Onani ko'ngli bolada, bolani ko'ngli dalada. Pul so'rash haqida maqol topa olmadim, o'zinglar moslab olasizlar. Ha, endi mayli. Ano брат o'zi to'g'ri aytganda Instagramda aytdi-yu. Ko'ngil na qahva istar, na qahvaxona, qahva bir bahona. Juma muborak dedimi? Asha ham zo'r.